She'rlar bitmoq uchun o'tirsam bir chog', shuurimda shakllanar yomon bitta o'y. Hayolim chetidan ketmas shu xayol: nega o'zbek zamonlar kamayar har yon? Boshqa tilda so'zlashish bizga obro'mish, rus, ingliz aralash donolik etmish. O'z tilingdan orlangan qaysi millatda ko'rding rivoj, qaysidir qanday elatda? Qaydan ko'rib o'rgandik, bilmadik, afsus. Balki ekran ko'rgandir o'sha kichik ko'z. Bizni nonni yedi, tufladi bu tuz. Ey kuychi ahliga aytaman yana: sizda g'urur bormi, bormi sizda yuz? Sizda g'urur ko'rmam, sizda yo'q g'urur. Avval bilaylikchi, nima u qurg'ur. G'ururdir millatning sevmoq, asramoq. Sizlarchi bir chetdan bilmay yemirmoq. Yoshlarga ibratlik asl vazifa, lekin so'ylashdiki ular munifa. Ularga o'rganib olishdi yoshlar. O'ylab ko'ring, asli bu boshi toshlar. Ularga ekanmish bu не удобно. Ekransiz, suratsiz bil ne qilona. Yoshlarga o'rgatma, tortma o'zingga, ularga o'xshatma shu so'zingga. Har safar yozaman, bo'ldi, yetar, bas. Balki portlasam ham bo'lmayman hayron. Yuragimda o't bor, yonar, u tinmas. O'zbek uchun bo'lsa o'lim ham chinmas.